Xudoni o'zi to'g'irlab qo'ysa, qalbimizga solib qo'ysa, yordam berib ketaveramiz. Xursand bo'lishini qara, xursand bo'lishini qara yigitni. Yigitni qara, xursand bo'lishini. Buni qaragani, bu emotsiyani sen pulga sotib ololmaysan. Sen bu emotsiyani pulga sotib ololmaysan. Kulma buni ustidan, do'stim. Chatda o'zingcha kulasan. Erta bolangdan qaytib qolsin, mana bunday bo'lib, eng yomoni o'sha. Наоборот, Xudodan so'ra, ey Xudo, ishim yurishmayapti. Noshukur bo'lib qoldim. Lekin mana bunday emas ekanman. Meni yaxshi yaratibsan. Ey Allohim deb o'rnak, motivatsiya ol. Kulma, do'stim, kulma. Bir deganda Xudo qaytarib qo'yadi, bir deganda. Abi. Ya Allah! Abi. Husaynjon, xursandmisan? Zo'r. Teşekkürler. Caning sog' bo'lsin, qardoshim. Caning sog' bo'lsin. Caning sog' bo'lsin. Salomlar O'zbekistondan Turkiyaga salomlar, bovurim. Salomat bo'l. Selam. Turkmanta. Mana 5 minutda mana bir insonni chiroyligini, mana ko'ngillarini ko'tarib, chiroyligini mana emotsiyalar bilan jo'natdik. Mana bizga Xudo beraveradi bu yog'ini. Jonlaring sog' bo'lsin. Rahmat akalar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Oh! Cristiano Ronaldo o'g'li qandaysiz? Assalomu alaykum, брат.